Dangem. O'sha mashhur Li Yon E xonim 50 yoshni qoralab qo'yganiga qaramay, nigohlarida yoshlikni, chehrasida go'zallikni saqlab qola olgan. Aslida bolaligidan san'atga, adabiyotga mehr qo'ygan qahramonimiz san'atkor bo'lishni orzu qilgan. Ammo bu borada jiddiy qarori yo'q edi. Yillar o'tib, Li Yon o'zini moda olamida sinab ko'radi va bildiki, podiumda uning o'z o'rni bor. Fursat o'tib, u seriallarda turli obrazlarda namoyon bo'la boshlaydi. Ammo u ijrolar qahramonimizni to'liqonli kino olamida namoyon eta olmasdi. Katta kinoga Li Yon 29 yoshida kirib keldi va mashhurlar safidan o'rin oldi. Rejissor Paka Chan Uka'ning Birlashgan xavfsizlik hududi filmidagi tergovchi obrazni ijro etdi. Kartinada Li Yon bilan birga mashhur aktyor Li Byon-hun suratga tushadi. Fursat o'tib, aktrisa Bir kuni bahorda nomli melodramada aktyor Yu Ji-T bilan hamkorlikda ishlaydi. Film katta shuhrat qozonadi va Yon E Busan kinoakademiyasi tomonidan eng yaxshi aktrisa sifatida tan olinadi. 2004-yilda qahramonimiz katta ma'noda shuhrat qozondi. Endi u nafaqat Koreyada, balki dunyoning ko'plab mamlakatlarida muxlislari bor edi. Uning mahorati xalqaro maydonlarda e'tirof etila boshlandi. Bunday e'tibor e'tirofning sababchisi shubhasiz Saroy Javohiri seriali edi. Shu o'rinda Saroy Javohiri seriali xususida ozgina kengroq to'xtalsak. Ushbu loyiha dunyoning 90 dan ortiq mamlakatlarida namoyish qilingan. Serial voqealari Choson sulolasi hukmronlik qilgan davrlar bilan bog'liq bo'lib, unda o'sha davrda ko'p qiyinchiliklarni boshdan kechirgan yosh qiz taqdiri haqida hikoya qiladi. Bolaligida ota-onasidan ayrilgan bosh qahramon saroyga kelgach, boshiga tushadigan g'alvalardan mardona o'tib, o'z baxtini topadi. O'sha bosh qahramon qaranki Li Yon E'ga nasib qiladi. Tangim aktrisa Li Yon E'ning munosib xizmatlari bor. Aktrisa hozir ham ijodda. To'g'ri, uning filmografiyasi boshqa hamkasblari kabi uzundan uzoq davom etmaydi. Lekin tan olish kerak, uning har bir ijrosi o'ziga xos mahorat bilan yaratilgan. Li Yon E oilali. U 2009-yilning 24-avgustida amerikalik biznesmen Chon Ho Yon bilan turmush quradi. Lekin ular oilalari haqida ovoza qilishni istashmaydi. Ular nima uchun o'zaro munosabatlarini yashirishni istaganlari haqida ochiq aytmagan. Juftlik 2011-yilning fevral oyida egizak farzandli bo'ldi. Hozirda Yon E turmush o'rtog'i hamda o'g'li va qizi bilan